Assalomu alaykum. Hurmatli tomoshabinlar. Bugun juda muhim, hayotingiz va eng asosiysi shaxsiy moliyaviy xavfsizligingizga bevosita ta'sir qiladigan mavzu haqida gaplashamiz. Hozirgi raqamli asrda pullaringiz xavf ostida ekanligini anglab yetishingiz kerak. Internetda firibgarlik har qachongidan ham keng tarqalgan va tobora murakkablashib bormoqda. Har birimiz bu xavfga duch kelishimiz mumkin. Shu sababli iltimos diqqat bilan tinglang, chunki bugungi ma'lumotlar sizni juda katta moliyaviy yo'qotishlardan asrab qolishi mumkin. Agar siz moliyaviy xavfsizligingizga befarq bo'lmasangiz, hoziroq kanalimizga obuna bo'ling va ushbu videoga like bosing. Bu videoni oxirigacha ko'rishingizni qat'iy tavsiya qilaman. Chunki men sizga shaxsiy ma'lumotlaringiz va pullaringizni firibgarlardan himoya qilishning eng samarali usullarini, shuningdek davlatimizda joriy etilgan yangi qoidalarni tushuntirib beraman. Keling, avvalo vaziyat qanday bo'lgani va hozir nimalar o'zgargani haqida gaplashsak. 10-15 yil avval bizning hayotimizda naqd pulning o'rni ustun edi. Oylik maoshlarimizni bankomatdan naqd shaklda olar edik, do'konlarda ham asosan naqd pul bilan to'lov qilardik. Internet banking degan tushuncha biz uchun uzoq edi. Bank kartalari asosan maosh yoki pensiya olish uchun xizmat qilardi va ulardan onlayn xaridlar uchun juda kam foydalanilardi. Firibgarliklar asosan jismoniy kontakt orqali, masalan, bozorlarda aldamchilar tomonidan amalga oshirilardi yoki pochta orqali keladigan lotereya xabarlari bilan cheklanardi. Bu holatlarda ham o'g'irlangan summalar hozirgidek katta bo'lmasdi. Ammo bugungi kunda vaziyat tubdan o'zgargan. Hozir deyarli har birimizning qo'limizda smartfon. Hozir derimiz onlayn to'lovlar, internet banking, mobil ilovalar va ijtimoiy tarmoqlardan faol foydalanamiz. Bizning hayotimiz to'liq raqamlashgan va bu bilan birga yangi turdagi xavflar paydo bo'ldi. Firibgarlar endi eshikma-eshik yurib emas, balki internetning cheksiz imkoniyatlaridan foydalanib, millionlab odamlarni bir zumda nishonga olmoqda. Ular sizning shaxsiy ma'lumotlaringizni, bank karta rekvizitlaringizni o'g'irlash orqali pulingizni yechib olishga, hatto sizning nomingizdan kredit rasmiylashtirishga harakat qilmoqdalar. Bu holat shu darajaga yetdiki, hukumat va banklar moliyaviy xavfsizlikni kuchaytirish maqsadida bir qator yangi qoidalar va mexanizmlarni joriy etishga majbur bo'ldi. Bular asosan onlayn to'lov tizimlariga qo'yilgan qo'shimcha talablar, ikki faktorli autentifikatsiyani majburiy qilish, shaxsiy ma'lumotlarni himoya qilish bo'yicha kuchaytirilgan choralar va shubhali operatsiyalarni bloklash tizimlarini o'z ichiga oladi. Bu qoidalar sizni himoya qilishga qaratilgan, lekin ularni tushunmaslik va ularga rioya qilmaslik siz uchun ko'plab muammolarni keltirib chiqarishi mumkin. Endi sizning o'zingiz ham xavfsizlikka mas'ul bo'lishingiz shart. Keling, endi bu yangi sharoitlarda nimalarni bilishingiz kerakligini, kimlar ayniqsa xavotirlanishi lozimligini va kimlarga bu qoidalar unchalik ta'sir qilmasligini batafsil ko'rib chiqamiz. Birinchidan, nimalarni bilishingiz kerak? Siz bilishingiz kerakki, hech qachon, takrorlayman, hech qachon hech qanday bank xodimi, davlat idorasi vakili yoki boshqa tashkilot nomidan qo'ng'iroq qilgan shaxs sizdan bank kartangizning to'liq raqami, amal qilish muddati, orqa tomondagi 3 xonali CVC kodi, PIN kod yoki SMS orqali kelgan tasdiqlash kodini so'ramaydi. Bu ma'lumotlar mutlaqo maxfiy bo'lishi kerak. Banklar sizning kartangiz yoki hisobingiz bilan bog'liq shubhali operatsiya yuzaga kelsa, sizga faqatgina ogohlantirish qiladi, ammo yuqorida sanalgan ma'lumotlarni so'ramaydi. Agar kimdir bu ma'lumotlarni so'rasa, u firibgardir. Ikkinchidan, kimlar ayniqsa xavotirlanishi kerak? Aslida zamonaviy dunyoda deyarli hamma tashvishlanishi kerak. Chunki internetdan foydalanadigan har bir kishi potensial nishon bo'lishi mumkin. Lekin ayniqsa quyidagi toifadagi shaxslar 2 barobar ehtiyot bo'lishlari lozim. Begin. Onlayn to'lovlarni tez-tez amalga oshiradiganlar. Agar siz internet do'konlaridan xarid qilsangiz, kommunal to'lovlarni onlayn to'lasangiz, internet bankingdan faol foydalansangiz, demak siz xavf zonasidasiz. 200. Ijtimoiy tarmoqlarda faol bo'lganlar. Firibgarlar ko'pincha ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarni buzib kirishadi. Sizning do'stlaringiz nomidan pul so'rashadi yoki soxta reklama e'lonlari joylashtirishadi. 3. Texnologiyadan unchalik xabardor bo'lmaganlar, xususan keksa yoshdagi fuqarolar. Ular ko'pincha firibgarlarning psixologik bosimiga osonroq berilishadi va yolg'on ma'lumotlarga ishonishadi. Afsuski, bugungi kunda eng ko'p jabr ko'rayotganlar ham aynan ular. Yoshlar va o'smirlar.
Ular o'yinlar, onlayn tanlovlar va tez pul ishlash takliflari orqali aldanishlari mumkin. Uchinchidan, kimlar unchalik xavotirlanishi shart emas. Agar siz umuman internetdan foydalanmasangiz, mobil telefoningizda internet bo'lmasa, bank kartangiz bo'lmasa va barcha to'lovlarni faqat naqd pulda amalga oshirsangiz, u holda bu turdagi onlayn firibgarliklar sizga ta'sir qilmasligi mumkin. Biroq bunday shaxslar bugungi kunda juda ozchilikni tashkil etadi. Shunday ekan, barcha internet foydalanuvchilariga ushbu ma'lumotlar juda muhim. Endi esa ushbu xavfsizlik qoidalarining qanchalik dolzarb ekanligini tasdiqlovchi bir nechta aniq real hayotiy misollarga to'xtalib o'tamiz. Birinchi misol. Farg'onada yashovchi 45 yoshli tadbirkor Azam aka. Uning tadbirkorlik faoliyati internet orqali mahsulot sotish bilan bog'liq edi. Kunlarning birida uning telefoniga bank kartangiz bloklandi. Uni qayta faollashtirish uchun ushbu havolaga o'ting. Shubhali havolaga mazmunidagi SMS keladi. Azam aka o'sha paytda bank kartasidan onlayn xarid qilmoqchi bo'lganligi sababli SMS bankdan kelgan deb o'yladi va havolaga kirdi. Ochilgan sahifa bankning rasmiy saytiga juda o'xshash edi. U yerda bank kartasining raqami, amal qilish muddati va CVV kodini kiritish so'raldi. Azam aka bularni kiritgandan so'ng telefoniga kelgan SMS kodni ham kiritib tasdiqladi. Oradan bir necha daqiqa o'tib, uning hisobidan 2 marta 5 million so'mdan jami 10 million so'm pul yechib olindi. Bu pullar noma'lum shaxslarning boshqa bank hisoblariga o'tkazilgan. Azam aka firibgarlik qurboni bo'lganini tushunib, bankka va huquq-tartibot idoralariga murojaat qildi. Lekin uning o'z xohishi bilan barcha ma'lumotlarni kiritgani tufayli pullarni qaytarish juda qiyin kechdi. Bu firibgarlik phishing deb ataladi. Bu yerda sizdan yolg'on veb-sayt orqali shaxsiy ma'lumotlaringizni ovlab olishadi. Ikkinchi misol. Toshkentlik 18 yoshli Munavvar xola. U kishi nafaqada oylik pensiyasi kartasiga tushadi. Kunlarning birida Munavvar xolaga noma'lum raqamdan qo'ng'iroq bo'ldi. Qo'ng'iroq qilgan shaxs o'zini bank xodimi deb tanishtirdi va Munavvar xolaning pensiya kartasidan noqonuniy pul yechib olishga urinish bo'lganini aytdi. Vaziyatni bartaraf etish uchun kartaning to'liq ma'lumotlarini va telefoniga kelgan SMS kodni aytishni so'radi. Firibgar shunchalik ishonchli gapirdiki, hatto Munavvar xolaning ismi, familiyasi va yashash manzilini ham biladigandek ta'sir ko'rsatdi. Munavvar xola vahimaga tushib, barcha so'ralgan ma'lumotlarni aytib berdi. Oradan yarim soat o'tib, uning pensiya kartasidan 8 million so'm pul boshqa hisob raqamiga o'tkazildi. Bu firibgarlik phishing deb ataladi. Bu yerda firibgarlar sizga telefon orqali qo'ng'iroq qilib, sizdan maxfiy ma'lumotlaringizni olishga harakat qilishadi. Uchinchi misol, Samarqandlik 20 yoshli talaba Dilshod. U internetda mashhur brendning yangi modeldagi smartfoni katta chegirma bilan atigi 3 million so'mga sotilayotgani haqidagi reklamaga duch keladi. Reklama juda jozibador edi, hatto soxta shartlar ham mavjud edi. Dilshod bu imkoniyatni qo'ldan boy bermaslik uchun tezda buyurtma berdi va oldindan to'lovni amalga oshirdi. Tovar bir necha kunda yetkazilishi kerak edi. Ammo kunlar o'tdi, haftalar o'tdi, na telefon keldi, na sotuvchi bilan bog'lanishning iloji bo'ldi. Dilshod soxta internet do'konining qurboni bo'lganini tushundi. Uning 3 million so'm puli shamolga sovurildi. Bu holatda firibgarlar soxta internet do'konlar yaratish orqali odamlarni aldaydilar, ulardan to'lovni olib, tovarni yetkazib berishmaydi. Bu misollar aslida minglab shunga o'xshash holatlardan faqatgina bir nechtasi. Endi esa ushbu qoidalar va firibgarlik usullari bilan bog'liq ayrim istisnolar, tuzoqlar va noaniq nuanslar haqida gaplashsak. Birinchidan, istisnolar. Yuqorida aytilgan ogohlantirishlar asosan noma'lum yoki shubhali manbalardan kelgan so'rovlarga nisbatan amal qiladi. Lekin sizning banklaringizning rasmiy mobil ilovalari, masalan, Uzun bank, Anor bank, TBC bank, Hamkor bank ilovalari orqali amalga oshirilgan operatsiyalar, davlat xizmatlari portali Mayda.uz kabi rasmiy va ishonchli saytlar orqali to'lovlar, shuningdek yirik va taniqli onlayn savdo platformalari, masalan, Uzun market, Olx rasmiy platformaning o'zi, uning orqali shaxsiy xat yozish emas, orqali xaridlar nisbatan xavfsiz hisoblanadi. Chunki bu platformalar o'z xavfsizlik tizimlariga ega va shaxsiy ma'lumotlaringizni himoya qilish uchun choralar ko'radi. Lekin shuni unutmangki, har qanday platformadan foydalanganda ham hushyorlikni yo'qotmaslik kerak. Ikkinchidan, tuzoqlar. Firibgarlar tobora murakkab usullarni qo'llamoqda va ularning ba'zilari juda noaniq bo'lishi mumkin. Do'stimdan kelgan xabar.
Sizga do'stingiz yoki yaqin tanishingiz nomidan ijtimoiy tarmoqlar, Telegram, Instagram orqali pul so'rab xabar kelishi mumkin. Bu holda firibgarlar sizning do'stingizning akkauntini buzib kirishgan bo'ladi. Bunday vaziyatda darhol do'stingizning o'ziga telefon qilib yoki boshqa aloqa vositasi orqali xabar uning o'zidan kelganligini tasdiqlab olishingiz shart. Hech qachon shunchaki do'stim ekan deb pul o'tkazib yubormang. Ikki yutuq haqidagi xabarlar. Sizga katta yutuq yutdingiz, avtomobil yutdingiz, million so'm yutdingiz kabi xabarlar kelishi mumkin. Bu xabarlar ko'pincha sizdan yutuqni olish uchun kichik komissiya to'lovi sifatida pul o'tkazishingizni so'raydi. Yodingizda bo'lsin, agar siz hech qanday lotereyada qatnashmagan bo'lsangiz, hech narsa yutishingiz mumkin emas. Bu mutlaq firibgarlik. Shu. Bank xodimi niqobidagi firibgarlar. Ular sizning ismingizni, familiyangizni, hatto qaysi bank mijozligingizni ham bilishlari mumkin. Bu ma'lumotlarni ular turli yo'llar bilan, masalan, ma'lumotlar bazalarining sizdirilishi orqali qo'lga kiritishlari mumkin. Ular bu ma'lumotlardan sizga ishonchli ta'sir ko'rsatish uchun foydalanadilar. Shuning uchun ular qanchalik ishonchli gapirmasinlar, baribir ularga maxfiy ma'lumotlarni bermang. 4. Tez pul takliflari, kriptovalyuta investitsiyalari, piramida sxemalari yoki shunchaki kam vaqtda katta foyda va'da qiluvchi takliflarga ehtiyot bo'ling. Agar biror narsa haqiqat bo'lishi uchun juda yaxshi tuyulsa, demak u yolg'ondir. Bu sxemalar asosan dastlabki investorlarga kichik foyda berib, keyin katta miqdordagi pullarni o'zlashtirib g'oyib bo'lishadi. Uchinchidan, noaniq nuanslar. Firibgarlik usullari shunchalik ko'payib ketdiki, ba'zi holatlarda ularni aniqlash juda qiyin bo'lishi mumkin. BIN, sim kartani almashtirish, sim hisob firibgarligi bu juda xavfli usul. Firibgarlar sizning mobil operatoringizga sizning nomingizdan murojaat qilib, sim kartangizni bloklash yoki yangi sim kartani olishga harakat qilishadi. Agar ular bunga erishsalar, sizning mobil telefon raqamingiz orqali amalga oshiriladigan barcha bank operatsiyalarini va ikki faktorli autentifikatsiya kodlarini o'zlari qabul qilishlari mumkin. Bunday xavfni kamaytirish uchun mobil operatoringiz bilan bog'lanib, sim kartani almashtirish yoki bloklash uchun qo'shimcha identifikatsiya choralari, masalan, faqat shaxsan pasport bilan murojaat qilish o'rnatishingizni so'rang. 2. Ommaviy Wi-Fi tarmoqlarda xavfsizlik. Kafe, aeroport, jamoat transporti kabi joylardagi ommaviy ochiq Wi-Fi tarmoqlari orqali bank operatsiyalarini amalga oshirish yoki shaxsiy ma'lumotlarni kiritish tavsiya etilmaydi. Firibgarlar bunday tarmoqlarda sizning trafiklaringizni kuzatib, maxfiy ma'lumotlaringizni o'g'irlashlari mumkin. Har doim VPN, Virtual Private Network dan foydalanish yoki faqat ishonchli shaxsiy mobil internetingizdan foydalanish eng yaxshi yechimdir. Mobil ilovalar ruxsatnomalari, permission management, biror ilovani yuklab olayotganda yoki undan foydalanayotganda, u sizdan telefoningizdagi qaysi ma'lumotlarga, kontaktlar, SMS, galereya, mikrofon va boshqalar kirish huquqini so'rashiga diqqat qiling. Agar qandaydir kutilmagan ilova sizdan juda ko'p huquqlarni so'rasa, ehtiyot bo'ling. Masalan, oddiy fonar ilovasiga kontaktlaringizga kirish huquqi nima uchun kerak? Bu xavfli bo'lishi mumkin. 4. Har qanday saytdagi SSL sertifikati web saytning manzil satrida HTTPS harflari va qulf belgisi mavjudligi sayt xavfsiz ekanligini anglatadi. Lekin bu to'liq kafolat emas. Firibgarlar ham o'zlarining soxta saytlarida SSL sertifikatini o'rnatishlari mumkin. Shuning uchun saytning to'g'ri manziliga, domen nomiga diqqat qiling. Masalan, bankning rasmiy sayti Bankuz bo'lsa, Bankuz yoki bankuz.com kabi saytlar soxta bo'lishi mumkin. Kichik harf farqlari ham juda muhim. Xo'sh, butun bu ma'lumotlarni o'rganganimizdan so'ng endi biz nima qilishimiz kerak? Sizni himoya qilish uchun amaliy qadamlar qanday bo'lishi kerak? Men sizga aniq ko'rsatmalar beraman. Birinchi qadam, hech qachon hech kimga bank kartangizning to'liq ma'lumotlarini, bu 17 xonali raqam, amal qilish muddati, orqa tomonidagi 3 xonali CVC kod va PIN kodni bermang. Hech qanday sharoitda. Bank xodimlari ham bu ma'lumotlarni sizdan so'rash huquqiga ega emas. Agar kimdir so'rasa, darhol qo'ng'iroqni yoki muloqotni tugating. Ikkinchi qadam, telefoningizga kelgan SMS kodni hech kimga aytmang. Bu sizning operatsiyangizni tasdiqlash uchun yuboriladigan bir martalik parol. Uni aytishingiz, pulingizni o'g'irlashga ruxsat berishingiz bilan barobar. Uchinchi qadam, faqat rasmiy bank ilovalaridan va rasmiy veb saytlardan foydalaning. Banklarning rasmiy telefon raqamlarini bilib oling va shubhali qo'ng'iroq yoki xabarlar bo'lsa,
darhol shu rasmiy raqamga qo'ng'iroq qilib aniqlik kiriting. Rasmiy ilovalarni esa faqatgina Google Play Market yoki Apple App Store kabi ishonchli manbalardan yuklab oling. 4-qadam. Kuchli parollar yarating va ularni muntazam ravishda o'zgartirib turing. Parolingiz kamida takash ikkita belgidan iborat bo'lsin. Unda katta va kichik harflar, raqamlar va maxsus belgilar, masalan, ishtirok etsin. Hech qachon tug'ilgan kuningiz, ismingiz yoki 1201 millat kabi oson parollardan foydalanmang. Barcha hisoblaringiz uchun bir xil paroldan foydalanmang. Iloji boricha 2 faktorli autentifikatsiyani 2FA yo'qing. Bu sizning hisobingizga kirish uchun parol bilan birga qo'shimcha kodni, ko'pincha SMS orqali keladigan, talab qiladi. 5-qadam. Shubhali havolalarga kirmang va xabarlarga javob bermang. Agar sizga noma'lum manbadan SMS, elektron pochta yoki ijtimoiy tarmoq orqali kutilmagan havola kelgan bo'lsa, uni ochishdan oldin 2 marta o'ylab ko'ring. Agar xabar mazmuni juda jozibador bo'lsa, masalan, yutuq, katta chegirma, bu asosan firibgarlikdir. 6-qadam. Bank kartangizdan shubhali operatsiyalar bo'lsa, darhol bankka xabar bering va kartani bloklang. Kartangizdan siz amalga oshirmagan pul yechib olishga uringanlik haqida SMS kelsa yoki hisobingizda kutilmagan operatsiyalar zudlik bilan bankning ishonch telefoniga qo'ng'iroq qiling va vaziyatni tushuntirib, kartani vaqtincha mablag'laringizni saqlab qoladi. 7-qadam. Yaqinlaringizga, ayniqsa keksa yoshdagi ota-onalaringiz, bobo-buvularingizga va farzandlaringizga bu xavflar haqida tushuntiring. Ular ko'pincha texnologiyadan unchalik xabardor emasliklari sababli firibgarlarning asosiy nishoniga aylanishadi. Ularga hech qachon hech kimga bank ma'lumotlarini bermaslikni, noma'lum xabarlarga ishonmaslikni o'rgating. 8-qadam. Agar barchasiga qaramay, pul yo'qotgan taqdiringizda nima qilish kerak? Birinchidan, darhol bankka murojaat qiling va vaziyatni tushuntiring. Bank mutaxassislari operatsiyani tekshirib, zarur choralarni ko'rishadi. Ikkinchidan, shoshilinch ravishda huquqni muhofaza qilish organlariga, xususan Ichki ishlar vazirligining Cyber xavfsizlik markaziga yoki mahalliy ichki ishlar bo'limiga ariza bilan murojaat qiling. Ularda bunday turdagi jinoyatlarni tekshirish bo'yicha maxsus bo'limlar mavjud. Qanchalik tez murojaat qilsangiz, pullaringizni qaytarish imkoniyati shunchalik oshadi. 9-qadam. Mobil ilovalarni faqat rasmiy do'konlardan yuklab oling va ularning huquqlariga e'tibor bering. Har qanday shubhali ilovani yuklab olishdan saqlaning. Ilovani o'rnatishdan oldin uning sharhlarini o'qing va ishlab chiquvchisi haqida ma'lumotga ega bo'ling. Agar sizga biror ilova Telegram yoki boshqa messenjer orqali APK fayli shaklida yuborilsa, uni hech qachon o'rnatmang. Chunki bu ko'pincha virus yoki shaxsiy ma'lumotlaringizni o'g'irlaydigan dastur bo'lishi mumkin. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, bugungi kunda moliyaviy xavfsizlikni ta'minlash uchun nafaqat banklar va davlat, balki har birimizning o'zimiz ham mas'ulmiz. Hushyorlik, bilim va ehtiyotkorlik bu sizning pullaringizni firibgarlardan himoya qilishning asosiy qoidalari. Yuqorida aytilgan har bir qadamga rioya qilish orqali siz o'zingizni va yaqinlaringizni katta moliyaviy yo'qotishlardan asrab qolasiz. Umid qilamanki, bugungi ma'lumotlar siz uchun juda foydali bo'ldi. O'zingizning fikrlaringizni firibgarlik qurboni bo'lgan bo'lsangiz yoki shunga o'xshash holatlarga duch kelgan bo'lsangiz, tajribalaringizni sharhlarda yozib qoldiring. Bu boshqa odamlarga ham saboq bo'lishi mumkin. Videoga like bosing va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Esingizda bo'lsin, sizning xavfsizligingiz sizning qo'lingizda. E'tiboringiz uchun rahmat.